Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mototsikl so'rab o'tgan akalarimizga mototsikl narxlari tushdi. Ko'pchilik alt mototsikl so'rab o'tganda, alt mototsikl ham kirib keldi. O'sha naqd pul kredit kreditsiyasi asosida qilib beramiz. 300 kg'lik benzinli alt mototsikli. 100 km'ga 2 litr rasxat yoqadi. 100 km'ga 2 litr. Kuzufi 300 kilogram moslashgan 130 kubik motor 100 kilometrga 2 litr rasxat yoqadi. 2 ta odam ketadi bemalol. Tezligi 100. Narxini 19,5 million so'm qilib beramiz. Narxini. Xunji so'rayotgan akalarimizga 2,5 tonnalik qo'sha balon 1.40 ga 220lik kuzov. 2 tonna 2,5 tonna yük oladı. Narxını 33 milyon so'm qilib beramiz. 2 tonnalik 250 kubli motor. Bunu narxını 32 milyon so'm qilib beramiz. 1.40 ga 220lik kuzov. 1 tonnalik alt so'rayotgan akalarimiz. 1 tonnalikni narxını 26 milyon so'm qilib beramiz. Bunda ham 2 ta odam ketadi, bemalol. 150 kubli motor. 100 kilometrga 3 litr rasxat qiladi. 1.30 ga 1.80lik kuzov. Narxi 26 million so'm. Eldosh mototsikl so'rayotgan akalarimizga Eldosh narxi 27,5 million so'm qilib beramiz Eldoshni. Keyin 2 tonnalik mana o'sha baland portli so'rayotganda 2 tonnalik alt mototsikli osti ko'rinish holatlari zapas bo'lanlarigacha Purjina S4 1.40 ga 220lik kuzov narxini 30 million so'm qilib beramiz. Ramalari qo'sha rama 8.5 profildan ishlangan 200 kubik motor motori. 200 kubik motor 100 km'ga 5 litr rasul qiladi. Narxini 30 million so'm qilib beramiz. Elektrichka 1 tonnalik 16,5 million so'm. 1,5 tonnalik 23 million so'm qilib beramiz. 1,5 tonnalik elektrichka so'rayotgan akalarimizga. 1 tonna 1,5 tonnalik. Bularda akkumulyatori 72-talik akkumulyatordan 6-ta joylashgan. 2200 miya 2200 motor. 1.40 220lik kuzov. Narxi 23 million so'm. 1 tonnalik 16,5 million so'm qilib beramiz. Keyin alib 4 tonnalik mototsikl mana ko'pchilik akalarimiz 4 tonnalik so'rayotgandi. 1.40 ga 240 razmer alib. Balonlari qo'sha balon. Qo'sha rama 300 kubik motor 100 km'ga 6 litre rasxat yoqadi. 8'ga 5 litre baqot ishlangan ramalari. Ko'rinish holati damkrat, ключ, kaska, magnitofon, zapas balon qo'shib beramiz. Narxini 35 million so'm qo'yib beramiz. Mana 35 million so'm mana ostiga ko'rinish holati. Qo'sha balon. Narxi 35 million so'm. Viloyatlarga dastavka bor. Dastavka qilib yetkazib beramiz viloyatlarga. Hamma viloyatga dastavka bor. Keyin mol qo'y tashiydigan mana 1.40 ga 220lik kuzov, baland bortli. Mol qo'y tashishga moslashgan 200 kubik motor. Qo'sha rama. Narxini 30 million so'm qilib beramiz buni. Narx 30 million so'm baland bortli. И o'sha miyaxda yurish uchun rama bilan zadni moska mana tega qo'yilgan. Miyaxda yurish uchun. Baland bo'ldi. Narxini 30 million so'm qo'yib beramiz. Hamma viloyatga dastavka bor. 800 kg'lik so'rayotgan akalarimizga 800 kg'lik o'sha benzinda yuradi. 150 kubli motor. 3 litr rasxat qiladi. Narxi 23 million so'm bo'lardi. 1.30 ga 1.80lik kuzov. 23 million so'm qo'yib beramiz.
Ama bu ayette dastafka var. Dastafka asıkçı da. Bunca motosiklalarımız 1,5 tonnalık 27,5 milyon son kuveramız. Yıldoş 27,5 milyon son kuveramız. 1 tonnalık Kunci narkına 25,5 milyon son kuveramız. 2 tonnalık kabinke tinti bilen soru etken kalarımızga. Bunun narkına 35 milyon son kuveramız. 2 tonnalık. Yani şokolatını. Narkı 35 milyon son. Kabinkanın özü maddelerini satıladı. Kabinke sorgan akalarga 250 dolarlık veririz kabinanın. Kunci 1,5 tonnalık 27,5 milyon son. 200 kubik motor. 27,5 milyon son veririz. Keyin real motor sorgan akalarımızı 2 tonnalık. Narxı 34 milyon son. 2 tonnalık. 1,5 tonnalık 27,5 milyon so'm qilib beramiz. Real moto 1,5 tonnalik 27,5 milyon so'm. Hamma viloyatga dostavka bor. Dostavka qilib beramiz. Naqd pul, kredit berishdan asosida hammasi. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga yetkazib beramiz. Elektrikli, benzin, hamma turdagi mototsikldan bor. Qanaqa turdagi mototsikl kerak bo'lsa, hammasidan bor. Bularda motor qismiga 2000 km'dan garantiya beriladi, hammasiga. Benzinli mototsikllarga 2000 km garantiya, elektrikli mototsikllarga 1 oy kafolat bilan qilib beramiz. Ve viloyatlarga dostavka ham bor. Telefon nomerlarimiz 97'lik 484 46 42. Alıp, Xunji, Eldosh, hamma turdagi mototsikldan bor. Manzil Toshkent viloyati Bo'ka tumani. Telefon nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Hammasini telefon orqali tushuntiramiz. Shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, nomerlarimiz ekran ostida qoldiramiz. Tushunmagan joylar bo'lsa, hammasini telefon orqali tushuntiramiz. Hamma viloyatga dostavkalarimiz bor. Hamma turdagi mototsikl. Nomerlarimiz ekran ostida qoldiramiz. Nomerimizga aloqaga chiqaverasizlar.